Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz fi'lu nefi, yani nefi fi'li, kelesi ve hazırki zaman inkar fi'li. Mesela yektubu yazadı, yoki yaz yaptı bolsa, onu aldıge, yani başıge, lan alıp gelsek, yazmaydı boladı. Lasız, yektubunu uzu yazadı, la gelse yazmaydı boladı. Hop, la yektubu yazmaydı bir oğul balı. Birliydi, mufradun, birliydi, muzekkar. La yektubani, ikti oğul bale. Yazmayabdi, yok ki yazmaydı. Musenne deyildi bunu. La yektubune, ular yazmayabdiler. Yazmaydılar, yok ki. Manu. Cem'un, koplikte bu. Kop oğul baleler. Bunu elbette yotta balemiz, hamasını. Ani yedi muannes kutamız, yani ayarlarga khas. La tektubu, yazmayabdi, yok ki yazmaydı. Bitti, kız bale. İkti bozu, la tektubani. U ikkisi yozmayapti yoki yozmaydi. La yaktubna ular yozmayaptilar yoki yozmaydilar. Ko'p qizlar. Xo'p. La taktubu. Sen yozmayapsan yoki yozmaysan o'g'il bola. Muxotoba bu ikkinchi shaxs. G'oyib uchinchi shaxs edi. Mutakallim birinchi shaxs. U hali kelmadi. La taktubani. Siz ikkingiz yozmayapsiz, yozmaysiz o'g'il bola. La taktubuna. Siz yozmayapsiz, yozmaysiz. Ko'p o'g'il bolalari. Ikkinchi shaxs muzakkar, ko'plikda bu. Xo'p, la taktubina, sen yozmayapsan, yozmaysan, bitta qiz bola. La taqroina, sen o'qimayapsan, la tadxulina. Qolgan fe'llarni ham shunga moslashtirib aytaveramiz. La taktubani, siz ikkingiz yozmayapsiz, yozmaysiz yoki. Qiz bola bu. İkinci şahs muhatabun, ikinci şahs deyiladi. Yodda bolamiz bunlarni. La taktubuna, siz yozmaysiz, yozmaysiz, yozmayapsiz, ko'p qizlar, ayollar. Xo'p, mutakallim birinchi shaxs. Men yozmayapman, yozmayman, la aktubu bo'ladi. Bu muzori bilan bir xil, nimasi farq deilsa, bitta lan olib kelamiz, shunda ma'no o'zgaradi. Aktubu yozaman, la aktubu yozmayman. La naktubu biz yozmayapmiz, yozmaymiz, farqi yo'q bu, qizlar, bolalar. Xo'p, nafi fe'li mana qoida bor ekan. Qaraylikchi. Fi'lu nafi. Nafi fe'li ish harakatining hozirgi zamonda bajarilmayotganini va kelasi zamonda bajarilmasligini bildiradi. Nafi fe'lini yasash uchun hozirgi zamon maqsad qilinganida inkor ma'nosidagi ma'ni qo'shiladi. Kelasi zamon maqsad qilinganida inkor ma'nosidagi la'ni qo'shiladi. Xo'p. Nafi fe'lini yasash uchun hozirgi zamon maqsad qilinganida Hop, hozirgi zamon maqsad qilinganida inkor ma'nosidagi ma'ni qo'shiladi. Hozirgi zamon maqsad qilinganda. Ana endi kelasi zamon maqsad qilinganda inkor ma'nosidagi la'ni qo'shilar ekan. Tushunarlimi? Hop. Qaraylikchi, ko'proq ma'lumot bormi-ka? Mana bu yerda bor ekan. Hop. La yef'ulu. Bajarmaydi. La yef'ulani. Xo'p. Xo'p, davom ettiramiz. La yef'aluna. Bajarmaydilar ko'p erkaklar. La taf'alu. Bajarmaydi bir ayol. La taf'alani. Ikki ayol bajarmaydi. La yef'alna. Ko'p ayollar bajarmaydi. Bular mana na, mana bu vav, nun, mana alif bilan nlar bular zamirlar deyiladi. Xo'p, qayerga keldik? La taf'alu. Bajarmaysan sen bir erkak kishi la taf'alani siz ikkingiz bajarmaysiz la taf'aluna siz ko'p erkaklar bajarmaysizlar la taf'alina sizlar bajarmaysizlar lekin lug'atda qarasam taf'alu ekan ya'ni aynni asi bilan ekan la taf'alani siz ikkingiz bajarmaysiz ayollar la taf'aluna sizlar ko'p ayollar bajarmaysiz la af'alu men bajarmayman la naf'alu biz bajarmaymiz berilgan gaplardagi nafi fe'llarining vaznini aniqlab daftaringizga ko'chirib yozing hop nima ekan ma yasqutu hazat tuffahu bu olma tushmayapti mana hozirgi zamonni iroda qilsak ma'no olib kelamiz kelasi zamonni iroda qilsak la'ni olib kelamiz ma yasqutu hazat tuffahu Bu olma tushmayapti. Yasqutuni vazni qanaqa bo'ladi? Yaf'alu. Chunki asli saqota bo'lgan muzori harfi ye qo'shilgan. Yaf'alu bo'ladi. Keyingisi hazihil battatu la takhruju minal ma'i. Bu o'rdak suvdan chiqmaydi. Ya'ni kelasi zamon iroda qilinsa la bo'ladi, hozirgi zamon iroda qilinsa ma bo'ladi.
هاب لا تخرجوا، تخرجون وزن تفعل بلد چون که ت بو مزاری حرفه حاضر کل زمان حرف ترت دیده اتینه کلمه سه جنب بولیانه هاب لا تقف هذه الفراشات بو کپلکلر قون میده بنا. لا تقفون انده vaznini topishimiz uchun sarf ilmini bilishimiz kerak. Aslida la tavqifu bo'lgan, vaqafa yavqifu, tavqifu bo'lgan, shunda taf'ilu vaznida bor. T'dan keyin vav bor. U yo'q bo'lib ketgan, kasal harf bo'lgani uchun. Uni sarf ilmi o'rgatadi. Bu yerda hozir vaqtimiz ketib qoladi. Asosiysi la taf'ilu bo'lgan, ya'ni tavqifu bo'lgan taf'ilu vaznida bo'ladi. Tushunarlimi? Endi qoidaga binoan tushib ketib qoladi. Vov. Xo'p, keyingisi. Ma yaskutu haza diku. Bu xo'roz jim bo'lmayapti mana hozirgi zamonda. Qichqirib yotibdi mana. Ishini yopib qo'yish kerak bo'ldi. Ma yaskutu haza diku. Bu xo'roz jim bo'lmayapti. Yaskutu aslida o'zaki sakata, sakata bo'lgan yaf'alu vaznida bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.